Assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim. Men hozir yuragim birasi bo'lib qoladi. Yuragimda juda ham og'ir holat bo'lsa kerak degan odamlarni eshitganmisiz? Birasi bo'lib qolsa-chi, yuragi nima shunday ushlab olib, hozir urib ketyapti, pulsini ushuradigan, hadib yuragi haqida o'ylayveradigan odamlarni ko'rganmisiz? Bu kardiologlarga ma'lum. Men Zemin Sahmedovaman, psixoterapevt, psixiatr. Psixologman va siz azizlarimga bugun kardioneuroz haqida gapirib bermoqchiman. Har bitta organni o'zi nevrozi bo'larmikan degan savolga javob. Yurakni nevrozi mana shu sohadagi yurakka bog'liq bo'lgan kasalliklarni va yurakka bog'liq bo'lgan insonning hayotidagi muammolarni yechish uchun qaratilgan nevroz holati hisoblanadi. Ya'ni agar xavotir bo'lsa, yuragim kasalman, yuragimda bir og'ir kasallik bor, doktorlar topa olmayapti deb to'xtovsiz va tinimsiz EKG qildirib, yurakni o'lchataverishadi. Holter kiyib yurishadi, yurakni pulsini hadib o'lchaverishadi, yuragiga quloq solaverishadi. Miyada ham xuddi yurak urib ketaveradi. Yurak patirlab urib ketayotgan payti hozir o'lib qolaman yoki hozir menda insult infarkt bo'lib qoladi degan fikr quyilib keladi. Bu azobli fikrni, bu quyilib kelayotgan fikrni hech qanaqa gap bilan to'xtatib bo'lmaydi. Qo'lingizga olgan EKG, doktorni ko'rsatib sizga yurak sog' deyishi, ota-onangizni san yuraging soppa-sog' deyishi, turmush o'rtog'ingizni yuragingni necha marta ko'rsatasan axir deyishi ham sizga hech qanaqa ta'sir o'tkaza olmaydi. Faqat yuragingizni ushlaysiz, yuragingizdagi og'riq go'yoki sanchib, bir qanaqadir g'alati holatlar bo'lib, bo'g'izingizga kelib, tomog'ingizga bir narsa tiqiladi. Bu holatda qaltirab ketish, bu holatda hozir hushimdan ketib qolaman, yuragim bir narsa bo'lib qolsa nima qilaman deb qon bosim o'lchashlar ham kuzatilishi mumkin. Endi keling, diagnostika qilamiz, differensial diagnostika. Haqiqiy yurak kasalligi bilan kardioneuroz, ya'ni sizning miyangizda bo'layotgan yurak kasalligini farqi nimada? Farqi shundaki, siz soppa-sog'siz, ammo soppa-sog'ligingizga ishonmaysiz. Chunki haqiqatan og'riyapti-yu. Qattiq og'riydi agar yurakda kasallik bo'lmasa. Bu og'rimayotgan holat miyada bo'layotgan fikrlar jumbushidan kelib chiqayotgan bo'ladi. Ya'ni sizning fikrlaringizda haqiqatan og'riyapti degan xayol bo'ladi va bu xayol haqiqatan ortadi. Endi qo'lingizga beriluvchi og'riq, yelkangizga beriluvchi og'riq, o'shadagi achishlar bo'ladi. Bitta simptom bilan buni aniqlab olishingiz mumkin. Haqiqiy yurak kasali yuragini manday qilib ko'rsatadi. Og'rig'ini mana shunday ko'rsatadi. Agar nevroz bo'lsa, yuragini changallab ko'rsatadi va agar nevroz holati bo'lsa, hech qanaqa EKG'da noma'qul o'zgarishlar bo'lmaydi. Puls normalni bo'ladi. Faqatgina stress holatiga bog'liq bo'lib, yoqmagan odam, yoqmagan vaziyat, yoqmagan ishxona, yoqmagan urush-janjal, yoqmagan miyaning ichidagi to'polondan endi kardioneuroz boshlanadi. Kardioneuroz kardiologlarni qiynab tashlaydigan azobli holat. Chunki doktor kasalligimni topmadingizmi? Meni yuragim kasalmasmi? Deb hamma kardiologlarni joniga tegib ketgan bo'ladi. Bir kardiologdan ikkinchisiga, ikkinchisidan uchinchisiga, bitta EKG'dan ikkinchisiga, ikkinchisidan uchinchisiga borib, har bitta shifokorni menda kasal yo'qmi deb bir-birini solishtirib yurishadi. Davleniyani o'lchash uchun o'zi bilan suv olib yurishadi, davleniyani o'lchaydigan apparat olib yurishadi, tonometr olib yurishadi. Uyda ayolini qo'ymaydi. Mani yuragimda o'lchab qo'ygan. Mani yuragim hozir og'riyapti. Zinadan tushishga qo'rqishadi. Hozir patirlab ketadi deydi. Qo'lini ushlab, mana qaragan hozir mana eksosistoliya bo'ldi. Yuragim bir narsa bo'lyapti. Mana og'riyapti-ku deyishadi. Kardioneuroz holati juda ham qiyin. Juda ham og'ir. Chunki haqiqiy yurak kasalliklari ishlaydi, kardioneurozga uchragan kasal ishlamaydi. Sababi uning xayoli, o'yi hozir o'lib qolaman, hozir yuragim infarkt bo'lib qoladi degan qo'rquvni ichida yashaydi. Nima qilmoqchimiz? Davolanmoqchimisiz? Bizga murojaat qiling. Albatta, psixiatrik dorilar, antidepressantlar, antiksiliotiklar, ya'ni xavotirga qarshi dorilar sizni uyquingizni normallashtiradigan
antigipnotiklar va albatta kayfiyatingizni ko'taradigan dorilarni sizga yozib, eng muhimi miyangizga yopishib qolgan o'sha holatni EMDR terapiya, emotions desensibilization interprocessing metodi bilan miyangizdan o'chirib tashlaymiz. Bizga ishonasizmi? Avval o'zingizga ishoning. Mana shu doktor meni davolab beradi deysizmi? Avval o'zingiz davolanishingiz, o'zingizni kuchingiz bilan davolanish kerakligi haqida fikr yuriting. Albatta biz taraf bo'lsangiz, yengib chiqasiz. Agar bizga qarab, shu doktor qilib bera olamikin? Haqiqiy kasalim shumikin desiz, shu kasallik ichida yuraverasiz. O'ylaymanki, sog'lom muhit, sog'lom tana sihatlik, sog'lom nafas olish siz uchun juda ham zarur. Bizga murojaat qiling 90lik 944 46 12 90lik 39 22 89 va bizning elektron manzillarimiz doktor.zebinson.uz YouTube, Facebook, TikTok va Instagram tarmog'idan Zebinso psixolog deb, psixoterapevt deb qidirsangiz, albatta biz chiqib kelamiz. Bizga murojaat qiling. Hayotingiz sermazmun va sog'lom bo'lish uchun qadam bosing.